Aka, bitta zalga chiqadigan bolalarga chiroyli look qilib bering. Bo'ldi, abi. Hasan. Ey, Lambo, Lambo, Italiano, bitch, go, needs pachkani. Zalga chiqadigan abilarimiz uchun Italiya brendiga tegishli 100% paxtada tikilgan спортивка miz. Bazaviy futbolkamiz 100% Misr paxtasida. Спортивка miz kapishonli, xohlagan paytda yechib qo'yib ishlatsa ham bo'ladi. Спортивка miz ikkitali замок da bo'lib, qulaylik uchun pastini ham ishlatsa bo'ladi. Спортивка mizni trikosi bog'ichli bo'lib, harakat uchun moslashtirilgan. Oyoq kiyimimiz Dr. Flexer brendiga tegishli bo'lib, inson anatomiyasiga to'liq moslashtirilgan. Подошва lari juda ham yumshoq va qulay. Shunchaki kiyasiz, maza qilasiz. Zalga chiqadigan abilarim, sizlar uchun shunaqa zo'r спортивка larni do'konimga olib kelib qo'yganman. Sizlarni do'konimda kutib qolaman, abilarim. Ey, Lambo, Lambo.